Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Mana zanin echkilarimiz sotuvda. Mana tuqqan, ikkinchi qoringa tuqqan, ikkinchi tug'ishi. Hozirda 3 litr, 3,5 litr suti bor. Mana bunisi uchinchisiga tuqqan. Bu 3,5, 4 litr atrofida suti bor. Mana yelim formalari. Echki sog'ilgan ertalab. Mana bunisiniki ham. Bolalari sotilgan. Mana bu yerda bo'g'oz echkilar bor. Birinchisiga bo'g'oz. Mana erkagi, takasi. Bular австрийский zanin. Zanin echkilar. Mana bu yerda испанский мурсиана lar bor. Mana bitta erkak, bitta urg'ochi, urg'ochisi bo'g'oz. Erkagi 1 yashar bo'lgan. Urg'ochisi ham 1 yasharlik bo'g'oz hozir. Hozirda 2,5, 3 oylik atrofida bo'g'oz echki. Mana yeb ichishlari, yeyishlariga gap yo'q. Echkilar Samarqand shahrida. Oluvchilar bo'lsa, telefon nomerni yozib qo'yamiz, aloqaga chiqaverasizlar. Kimga yoqqan bo'lsa, layk, yoqmagan bo'lsa, dizlayk. Kimga sut yo'nalishida kerak bo'lsa agar, olaverasizlar. Mana zanin echkilar. Mana bu nubin echki. Pokistonning nubin echkilaridan. O'shanaqadan bu nubin echkidan. Nomer telefonimiz 93lik 991 93 92. Oluvchilar aloqada. Nomerimizga Telegramimiz bor. Kerak bo'lsa, videolarni alohida alohida tashlab ham beramiz. Ha, echkilarimiz. Echkilarimizga gap yo'q. Sutlari shirin, sutlari quyuq. Yana qaytarib o'taman, Samarqand shaharda. Oluvchilar 93lik 991 93 92. Oluvchilar aloqaga. Bemalol telefon qilishlaringiz mumkin.